Assalomu alaykum. Sizlar bilan Azizullo Timirov. Bugungi Go dasturlash tili kursining 2-chi darsida sizlar bilan kompyuter qanday ishlash haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Demak, bugungi darsimizda sxemalar, kodlash sxemasi, ikkilik sonlar, baytlar, bitlar, kilobayt, megabayt, gigabayt va kompyuter tili haqida tushunchalari haqida tanishamiz. Demak, kompyuterlar elektr tokida ishlashini hammamiz yaxshi bilamiz. Bunda kompyuter ichidagi sxemalardan elektr toki yoniq, ya'ni on ingliz tilida yoki o'chiq holatda bo'ladi, bu off hisoblanadi. Demak, bu ikkita holatdan biz kodlash sxemasini yaratishimiz mumkin. Kodlash sxemasi nima deganlar uchun unda on va off holatiga, ya'ni o'chiq va yoniq holatiga ma'no yuklanadi. Misol uchun, yangi yil yaqinlashganda hammamizning uyimizda archa chiroqlariga ko'zimiz tushgan. Archa chiroqlari orqali kodlash sxemasini qanday tushunsak bo'ladi? Bunda archaning masalan bitta chiroqni oladigan bo'lsak, bitta chiroq ikkita holat berishi mumkin. Bunda yoki o'chgan yoki yongan, ya'ni off yoki on holatida bo'ladi. Demak, bundan keyin ikkita chiroqni misol qiladigan bo'lsak, unda to'rtta holat uchratishimiz mumkin. Bu qanday holatlar? Yoki ikkalasi ham yoniq bo'ladi, yoki ikkalasi ham o'chiq bo'ladi. Demak, uchinchi holatda birinchisi yonib, ikkinchisi o'chadi. To'rtinchi holatda aksincha ikkinchisi yonib, birinchisi o'chadi. Demak, uchta chiroqda e'tibor berib qarasangiz, chiroqlar soni ortgani sayin holatlar soni 2 ning n-chi darajasi ko'rinishida ortib boryapti. Demak, qolgan uchta, ya'ni 4, 5, 6 ta chiroqni nechta holat keltirib chiroqdan nechta holat keltirib chiqarishimizni o'zingiz hisoblab ko'rishingiz mumkin. Demak, 2 ning 4-chi darajasi 16 bo'ladi. Bunda 4 ta chiroqdan 16 ta holat hosil qilishimiz mumkin. Shuningdek, 5 ta chiroqdan 32 ta va 6 ta chiroqdan 64 ta holat keltirib chiqarishimiz mumkin. Bu holatlarni on va off sizga osonroq tushuntirish uchun vaqtni sarflash, ya'ni o'zimizda xuddi shu kodlash sxemasini tushuntirib beraman, ya'ni odamlarda. Bunda birinchi ustundagi so'zlar pul, ikkinchisi esa xohish, ya'ni on bo'lganda pulingiz bor, off bo'lganda yo'q. Xuddi shu ko'rinishda sizga isbotlab berishga harakat qilaman. Masalan, siz vaqtingizni nimagadir sarflamoqchisiz. Bunda pulingiz ham bor, xohishingiz ham bor. Demak, siz masalan bayramga borishingiz mumkin. Ikkinchi holatda sizda pul bor, ammo xohish yo'q. Demak, siz uyda qolib biror kino ko'rishingiz mumkin yoki boshqa mashg'ulot bilan o'zingizni band qilishingiz mumkin. Uchinchi holatda sizda pul yo'q, ammo xohish bor qandaydir vaqtni to'g'ri sarflashga. Demak, siz uyda o'tirib kitob o'qishingiz yoki biror dars qilishingiz mumkin. To'rtinchi holatda sizda pul ham yo'q, xohish ham yo'q. Qisqagina qilib siz uyda o'tirib uxlashingiz mumkin. Bu shunchaki oddiy tushuntirish edi. Hozir bundagi on va offlarni 1 va 0 ga almashtiramiz. Demak, bunda on 1, off esa 0 soniga almashadi. Mana bu belgini hammamiz tanisak kerak. Asosan televizor pultlari va boshqa pultlarda ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bunda o'chirib yoqish tugmasi shu belgini ifodalaydi. Yaxshilab e'tibor berib qarasangiz, u 0 va 1 dan tashkil topganini ko'rishingiz mumkin. Bunda 0 o'chirish, 1 yoqish hisoblanadi. Demak, so'zlarimizni raqamlarga o'zgartirdik. Bu raqamlar bizga nimani beradi? Bu raqamlardan biz binary digits, ya'ni
iktidarlık rakamlardan bit sözünü olsa gibilerde. Bunda bit kundalik işletadigan megabayt, kilobayt yoki gigabaytlarning asosi hisoblanadi. Eng kichik birlik hisoblanadi bitlar. Demak, binary kompyuterda ma'lumotlarni saqlash uchun binary, ya'ni ikkilik 0 va 1 dan tashkil topgan raqamlar ishlatiladi. Qisqaroq, demak, keyingi slaydimizda ASCII kodlari bilan tanishamiz. Bunda ASCII jadvalini ko'rishingiz mumkin. ASCII bu kompyuterlar, telekommunikatsiya uskunalari va boshqa qurilmalardagi matnni ifodalaydi. Demak, o'rtadagi jadvalga e'tiboringizni qaratsangiz, eng o'ngda tepasida char deb yozilgan turibdi. Bunda masalan siz 0 sonini kompyuterga chiqarishingiz uchun binary qatoridagi ketma-ketlik, ya'ni 1 1 va 4 dan 0 ni kompyuter kompyuterga kompyuter sizga chiqarish uchun shu sonlardan foydalanadi. Bu yerda nafaqat sonlar, balki katta yu kichik harflar va har xil ishoralar bor. Misol qila oladigan bo'lsak, kichik a ni oxirgi, ya'ni o'ng tomondagi jadvalda qaraydigan bo'lsangiz, char bo'limida, char qatorida kichik a ni chiqarish uchun, ya'ni ekranga chiqarish uchun kompyuterga kiritilishi kerak bo'lgan binary kod bu 1 1 4 ta 0 va yana 1 hisoblanadi. Bunda kompyuter ichidagi sxemalar va tranzistorlardan shu kodga mos tok o'tishi ta'minlanadi. Demak, bitlarni o'lchash. Bunda 1 bit boya aytganimizdek 0 va 1 ning uyg'unligi hisoblanadi. 8 bitimiz 1 baytga teng. Demak, 1000 taxminan 1000 baytimiz 1 kilobaytga teng. 1000 kilobaytimiz esa 1 megabaytga teng. 1000 megabaytimiz 1 gigabayt va o'z navbatida 1000 gigabaytimiz 1 terabayt. Bunda misol qiladigan bo'lsak, har bir rasmimiz, har bir kompyuterda amalga oshirayotgan biror amalga oshirayotgan ishlarimiz bitlardan tashkil topgan bo'ladi. Bunda rasmning hajmiga qarab o'zingiz bilganingizdek megabaytda masalan rasm tiniqroq bo'lsa, har bir pikselda rasmning tiniqligi katta bo'lsa, uning soni ham, ya'ni hajmi ham oshib boradi. Demak, bularning hammasi bitlar bilan, bitlar ham o'z navbatida binary numbers, ya'ni 0 va 1 uyg'unligidan kelib chiqqan ekan. Demak, bugungi darsimiz shu bilan nihoyasiga yetdi. Savol va takliflaringiz bo'lsa, izohlar bo'limida qoldiring. Kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarimizni kutib qoling.